Xo'p, bu birinchi programmamiz. Birinchi programmamiz birinchi bo'lib sink, melatonin и пустырник. Bu nimaga qarshi? Bu o'ta kuchli asabdan qiynalib turganlar uchun. Sal narsaga asabiylashish, boshda og'riq, stress holat, qo'l, oyoq qaltirash holatda, boshda silkinish holati, uyqusizlik, kasaldan qiynalib turganlar uchun eng zo'r effekt beradigan mahsulotlarimiz. Sink иммунный sistemani tiklaydi, melatonin o'ta kuchli asabni tinchlantiradi, xotirani tiklaydi, uyquni zo'r qilib beradi. Пустырник, sakkiz xil funksiyasi bor пустырник da. Ko'z pirpirash, ko'z kalla qimlash, uyqusizlik, sal narsaga asabiylashish, jirraki bo'lib qolish, qo'l oyoqlar qaltirash holatlarida, uyqusizlik, jag'da tortish holati, labda uchish holatlarini oldini olib, zo'r qilib davolab beradigan narsa, uyqularni ham mustahkam qilib beradigan mahsulotimiz, yangi kelgan mahsulot, o'ta zo'r mahsulotimiz. Bu asab sistemada asabga o'ta tez ta'sir qiluvchi, foyda beruvchi mahsulotimiz.